Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bek Buxoro kanali obunachilari. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini O'tkirbek. Aziz do'stlar, bugun sizlarga eksklyuziv video bo'ladi, blog bo'ladi. Otlarni sovutilish, boqilish jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'pkarlarimizni ko'rgan bo'lsangiz, agar shu ko'pkarlarga sovrin tashlagan, mana uloq ko'pkarlarga o'ynab yurgan otlar oldiga keldik, otxonaga. Sizlarga bugun shu otlarni sovutilish jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Ko'p gapirib o'tirmaymiz. Videoroliklarimizni boshladik biz. Podpisatsiya va laykni kanda qilmaysizlar, gaziga bosasizlar. Yaqinga xudo xolasa 1000 ta bo'lish arafasida biz obunachilar. O'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirasizlar. Kelgusi videoroliklarimiz qanaqa videorolikka chiqarishni. Qani biz boshladik. Mana aziz do'stlar, mana har bir otga o'ziga mana qilingan mana xonasi bor. Mana har bir otga o'ziga atayin xona qilingan. Bo'lmasa bular hammasi bir joyga qo'yilsa nima qiladi-da, urush qiladi, tepa-tep qilib bezovta bo'ladi. Shuning uchun har biriga alohida-alohida xona qilib qo'yilgan. Mana bu otlar mana shunday xona qilib qo'yilgan. Mana bu otlar hozir egarlab qo'yildi, hozir miniladi. Shu minish oldi sizlarga bir ko'rsatib o'tay deb elindik mana. Mana bu yerda mana oxirga beyda pichanlar tashaladi. Arpa. Mana. Mana shunday xonalar qilib qo'yilgan har bir otga. Mana uzoqdan ko'rinishi mana shunday. Mana bu otimiz uje minilish jarayonida mana minilyapti. Chavandozlarimiz uje minish boshladilar. Endi esa aziz do'stlar, bu otlarni minishni boshladik. Aziz do'stlar, mana otlarni biz mindik. Bu otlar sizlarga nima qilib o'tamiz? Boqilish jarayonini kuniga bir mahal arpa yeydi. Arpa beriladi 5 kilodan, 3 kilodan. Arpadan oldin suv qo'yiladi va 2 mahal beda pichani beriladi. Kuniga bir mahal sovutiladi 5 kilometrdan 10 kilometrgacha yurtiladi, yurtirilmaydi, tolqa yurtiladi. Mana shu otlar mana. Hozir yana ko'rsatib boramiz sizlarga. Mana 4 ta ot. Bularni ham ko'rsatdik. Biz esa ko'rsatishga sizga davom etamiz. Laykni gumillatib tashlaysizlar. Sizlar uchun mana 19 gradus sovuqqa kelib 19 noyabrga videorolik olyapmiz. Aziz do'stlar, sizlardan laykni kutib qolamiz. Mana aziz do'stlar, minilyapti otlar. Qani ketdik. Tortinglar. Hayda. Chavandozlarimiz otlarni sovutyaptilar. Shularga yordamga keldik bugun. O'tinglar, o'tinglar.
Mana bu azizlar, mana ko'pkorlarga eshitgan bo'lsangizlar, Shavq Rossiyachini Qora chayon laqabli oti. Bu buni oti nima de laqabi? Messi. Mana bu bayinni ko'rpa tashlangani Messi. Bu esa kiyik. Kiyik laqabli ot. Men o'zim minganimcha snayper. Snayper laqabli otlar. Mana shu 4 tala otlar. Sovutlayapti mana. Aziz do'stlar, mana shunaqa asfaltdan betonli yo'ldan yuritilmaydi, mana shunaqangi tuproqli yo'ldan yuritiladi. 10 km, 5 km. Bu 10 km bo'lsa juda yaxshi bo'ladi, chunki ot dixanyasi ochiladi. Bula endi necha yoshar? 5 yoshardan to 7 gachami? 5 dan 8 yoshga orasiga bulanmas, ha? Mana aziz do'stlar, ot sotish jarayoni. Bek Buxoro kanaliga nima deysiz? Qo'llab quvvatlash. Achavandozlar bir aytinglar qani. Polvonimiz ham